Yangi yilga Qorbobodan nima so'ragan bo'lardingiz? Yangi yilga pul so'ragan bo'lardim. Qancha pul? Qancha ko'proq bo'lsa shuncha yaxshi. Chamadonda bo'lsa ham bo'laveradi. Bir qop bo'lsa ham bo'laveradi. Berarmiki? Beradi. Kiyinish stilingizga 1 dan 10 gacha baho bering. 1 dan 10 gacha. Aha. 100 ball bersam bo'ladimi? Yo'q, 100 kinolarda bo'ladi, faqat 10 gacha. Xo'p. Bo'lmasam 10. Nimaga? Kiyinim chiroyli deb o'ylayman. Bunaqa qor qiz hali ko'rganim yo'q. Yangi yilga Qorbobodan nima so'ragan bo'lardingiz? Yelik Qanaqa rangida? qora. Endi rasmdagi qor qizni kiyinish stiliga 1 dan 10 gacha baho bering. Xo'p, 2 beraman. Endi o'zingizning kiyinish stilingizga 1 dan 10 gacha baho bering. 10. Nimaga 10? Chunki men undan zo'r kiyganman. Yangi yilga Qorbobodan nima so'ragan bo'lardingiz? Qor yoqsin. Rasmdagi qor qizni kiyinish stilini 1 dan 10 gacha baholang. 3. Nimaga? 3. Maskasi yo'qmi aytadi. Mana do'stlar, videoda ko'rdilar. Yonimda turgan qor qizni kiyinish stilini kommentariyaga 1 dan 10 gacha baholab yozib qo'yinglar.